Sanam. На самом деле, qachon boray olding? Voy, ey xudoyim. Ertaga. Bormagan nima desang? Kelmagan ko't Bormagan qara. nima desang? Kelmagan ko't bitta siktiraman. Bitta, ikkita emas, bitta. Men boraman. Bir yaxshilab bersang bo'ldi. Bil, oyoqlarimni ochib рогаткa qilib beraman. Bitta sikaman deb. Bittami? Bitta uchun bir kechalik vaqtimni sizga ajrataman. Bitta nima bo'ladi? Rostdan ham erkaklar sakkiz xot sika oladimi? Qon seyaveradi. Yo'q, qo'ysalarchi, reklama qilasizlar qadoqlarchi. Qanday sakkiz ikki xotkaga sikib turib, "Ay, jonimni oling, to'xta jonim, endi uxlayman", deysizlar. Qaysi metrodasiz deydi. Kievskiydaman deb 2 soatdan buyon aytib turibman. Nima balaysizlar? Moskvadamisan? Moskvadaman. Real nechi pul? Real bepul. Og'zingdan ham olasanmi deydi. Hamma yog'imga olaman. 12 bo'lib hammani qadog' turdi. Og'zingga beraman ham xolos deydi. Siktirasizmi deydi. Yo'q, o'ptiraman. Ikki labini qilib qo'yaman, siz. Ko'pchilik sikkani ham qidirgan ekan a. Ko'pchilik yangi yilga sikishmadingizlarmi? Sikmaganimga siz siktirdingizmi deydi. Yo'q-da, ana shu. Siktirganim yo'q. 4 oy bo'ldi. Bittasi yalayman deb, yalamay o'l. Bularni qara, hamma kaman deydi. Qo'yganmanmi? Ha, siktiraman deganman sanga. Bilet nima ko'rarmisan? E, ko'rmaysanmi, hammasi sikay sikay deydi. Bu kichkina ana amchamni bular sikib sikib amin chiqarib yuboradi-ku. Qo'llaganda qilaveradi bu uying Jonim, alkashlar. Ma. Jonim, sen menga o'zing adres, men hozir senga yozib qo'ydim. Sanam, qalaysan deb. Anoningga, WhatsApp'ingga. Men o'zimga sekingina messenger, o'zim boray oldingga. O'zim bir to'yib sikay seni. Jonim, Mazza qilib oyoqlarimni ko'tarib, ko'tarib bermaymanmi? Ra'no rashk qilmaydi. Hammamizga yetadi deyveradi Ra'no dugonam. Harom, sen ham mendan zot olishni xohlaysan-ku. Devonamisan man. Shamirdan bitta zot olsam deysan. Ey, mani zotdor o'g'lim bor, nima deyapsan? Bo'ylari baland. Cho'choqlari mana shuncha. Mani o'g'lim bor. Manga boshqa zot kerak emas. Hech qaysi bir zotga alishmayman. Ikkovimizni o'g'limizku, hech kimga aytib qo'ymadiganman-ku senga. Uni dadasini so'kkanman, rahmatli xo'jayinimni. Qayerdasan hozir? Молодёжныйdamisan? Yo'q, ha, Молодёжныйdan keldim. Kievskiygaman hozir. Lyubertsiga ketishim kerak edi. Mana заебал, mana хозяйка qo'ymayapti mani. Ketgan, ketmaysan, ishlaysan shu deb jonimga tegdi. Bitta cholga qarayapman hozir. Ishqilib oylik yaxshi, odamlari ham yaxshi. Lyubertsiga bu ketishing kerakmi? Lyubertsiga ketishim kerak. O'sha uchun birorta yopiq axtaryapman-ku, чтобы mana bu yerga kirgizib bir siktirsam, mana yerga kameraga tushsa, o'zlari haydab yuboradi keyin mani, tushunding? Mani bular haydamayapti hozir. Men boray, men boray, ertalab sikaman seni, jonim. Mani sikishsa, kameraga eshitilsa, militsiya chaqirsa, o'lamiz ikkalamiz. Qara, katta uyda bir o'zim, ana yoqqa ham xona bor. Hamma yoqlariga, hamma yoq uy degan. Bitta o'zim ana shunaqa chiroyli кухняmga birorta erkak bo'lsa-da, shunaqa menga shirin chiroyli ovqatlar qilib beradigan er kerak menga. Yo'qmi shunaqa er? Dimlamalar qilib beraman, jonim, senga men. Jonim fido. Meni er qo'llasan? Jonim fido. Ana shunaqa chiqqan gaplar xullas. Ha, sana? Ha. Meni er qilib olasanmi, yo'qmi? O'zbekistonga olib ketaymi? Ra'no olib ketmagan biz, o'zim olib ketaman, aytib ketdik deb. O'zbekistonga olib ketaman. На самом деле, O'zbekiston pasportini olib bersang bo'ldi. Men bu ketaman sen bilan. Ana Ra'no o'yla opamga. Yo'q, Ra'no emas bu. Yaxshidan Bu opam. Chetda. Voy, Bo'pti, mayli, ashtamolo. Sen taniysan buni? Hop, mayli. Ra'no. Ko'rsatsam hozir voy deysan. Ra'no. Rahmat, chipchak. Ra'no. Ra'no emas, bu jinda. Sanam nasam deng, borim. Qachon boray olding? Voy, ey xudoyim. Ertaga. Bormagan nima desang? Kelmagan ko't Bormagan qara. nima desang? Kelmagan ko't bitta siktiraman. Bitta, ikkita emas, bitta. Ansirab qolgan, sanammisiz, kimsiz, ansirab qolgan. Men Ko'zi boraman. ham xush bo'lgan. Bir yaxshilab bersang bo'ldi. Bil, oyoqlarimni ochib rogatka qilib beraman. Bo'ldi, jonim mening. Tiqing jonim desam tiqolmasang, Ra'no. Bu kecha bir nima qiladi o'ylasan san, chechog'ing tushib bormasin sanam. Ey, sen tiqing jonim, sen tiqing jonim deyishing shart emas. Men shunday zo'r tiqaman. Ab jinda bo'lib qolasan. Yomon deydi bittasi nimadir. Onni ach deydi, jonim. Bu yoqdagi balkondagi erlarim rashk qilibdi. Kim deyvermadi. Dirkillab turibdimi o'shanda? Dirkillab turibdi, hamma yog'i joy-joyiga shu qalam ushlab ketgan bo'lsang, постоянно xuddi ana turibdi. Manga bersanam deydi, jonim deydi. Bek, nimani beray senga? Bu amim yalagani kelmoqchi, Amir, devonamisan? Bu sikib ketsin, sen yalaysan. Sanam deydi, hop. Mani sikaman deydi. Nima? Siklar rasmga tushirib Sikib qo'ydim deymi, jonim deysan, deysan. Ey, siklaringizni rasmga tushirib tashlanglar. Yangi yilda qayerda eding, Sanam? Opamnikida, Vivichanikida, advokatnikida edim. Man bugun qo'toq qidiryapman, ertaga emas, bugunga kerak. Ha, jonim, sen nimaga kundan kunga chiroyli bo'lib ketyapsan, shuni ayt. Man siktirmaganligim uchun o'zimga qarayapman. Oldin faqat siktiraydim, qo'toqqa qaraydim. Kimni qo'tog'i katta kichik ekan deb hammani yuziga qarab yuraydim, burniga qarab yuraydim. Bu Amirda burni kichkina, qo'tog'i maydoni. Lekin yomon sikaman, ha, to'g'risini ayt. Mazza sikadi lekin siktirmaganlar siktirib olinglar shu vaqt Amirga. Kayf qilasizlar. Ertaga ketadi uyga, keyin qidirib yuraysizlar. Cho'p bilan. Ma. Bir yopishsam cho'p bilan urib tushirolmaydi, hech kim, to'g'risini ayt. Bechora Ra'no ham shunaqa bo'lgan edi. Ammo ikkita ko'ra. Ana boshlarini ko't sikkan ham ko't, ko'tiga siktirgan ham ko't. Amir, ko't sikkan ham ko't, ko'tiga siktirgan ham ko't. Nima yo'g'ing ko'rsatasan, ko'tmisan? Qisib o'tir, man oldin er topay, keyin o'zingga san topasan. Kelib tursalar, san shunaqa o'ynab, kulib, mazza qilamiz efirga. Kelsalar, man ham xursand bo'laman.